Koreya kompaniyasi Atomiga siz ham a'zo bo'ling. Chunki a'zo bo'lish tekin. Keyinchalik ham qarshingizdan hech qanday to'lovlar chiqmaydi. Kompaniyaga taklif qilganim uchun men ham, boshqalar ham sizdan bir so'm talab qilmaydi. Bularning hammasi uchun kompaniya keragidan ko'prog'ini to'lab beradi. Faqatgina o'zingizga kerakli kundalik hayotda ishlatiladigan tish yuvish vositasi, shampun, sovun, oshxona, vannaga kerakli tozalovchi vositalarni olib qo'llanganingiz evaziga keladigan daromadlar bular. Ya'ni oddiy bozorlardan ham olasiz mana shu vositalarni. Bizga ularni olganimiz uchun hech kim biror so'm sovg'a bermaydi. To'g'rimi? Ularni brend kompaniya mahsulotlariga almashtirsangiz, sifatli mahsulotlardan foydalanasiz va har biri uchun sizga keshbek qaytarib beradi, ya'ni ball beradi. Bu ballar to'planib borib, sizga oylik maosh bo'lib yozila boshlaydi. Yana ballaringiz ko'payganda esa masterlikka chiqasiz.